ishadilar, shamolslarni xariddan oldin yaxshigina ishadilar, xuddi otек bo'layotganlardan eslash qobiliyati ham pasayadi, aytayotganlar bo'yicha. Ну что, типичный поликистоз, bu davolanadigan tashxis, Guljaxon. Bu допустим sizni haddan tashqari o'tirib olib ovqat yeyotganlaringiz uchun emas yoki ish qilayotganingiz uchun emas, balki organizmda shunaqa tizim bo'lib qolganki, modda almashuvi to'xtab qolgan. Barcha yeyotgan ovqatlaringiz energiya manbaiga aylanishi o'rniga yog'ga aylanyapti. Bunaqa qizlaringizga juda qiyin. Ovqat yemasa ham, non yemasa ham, shokolad yemasa ham ozishi keskin ta'kidlanmaydi. Даже bir xil payt yesiga turadi, xuddi ovqat yemaydi, kutadi, qachon 1 kilo kamayish kerak-ku, 1 kiloni o'rniga 100 gram, 200 gram plus bo'lib turadi. Bu holat polikistoz sindromi deyiladi. Sindrom deb bekor aytilmaydi, chunki qon tarkibidagi testosteron, erkak gormon doimiy ravishda yog' to'plashga moyillik yaratib beradi.